Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun Shovat elidan keldim, do'stlar. Натяжной потолок ni narx navolar bilan tanishib chiqamiz. Ofisiga keldim. Bu yerda necha so'mdan kvadrati, necha so'mdan beradi. Birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz hozir. Mana do'stlarimiz shu yerda ishlab turibdi ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Нормально. Yaxshimisiz? Omon sog' keldingizmi? Nima yangiliklar qildingizlar? Yaxshi yangiligimiz bor. Однотонный tovarlarimiz 40 mingdan boshlanadi. Фотопечать lar, полный печать larimiz 70 mingdan boshlanadi. Hamma tovarimiz premium. Однотонный lar premium матовый lari bor. Глянцевый, hammasi premium bizada. Qarang, bu narsalarga garantiya bormi o'zi? Ilyarbek, buni garantiyasi ina. Любой bir tovarni olamiz. Premium tovar deganimiz shunday narsa bu. Ha, shumi premium degan? Ava, shunday deb chakalab ko'raveradilar. Umuman yotolmaydi. Garantiyasi bor bu narsani. Odamlar ham ko'taradi. Bemalol заказ beraveradilar. Xonani o'lchab turib, borib, на месте necha gul tanlasalar, xohlagan печать larni tashlab beramiz. 6 metrgacha qilib berib bilamiz. Xonani eni 6 metr bo'lsa, shungacha qilib berib bilamiz. Bemalol заказ beraveradilar. Uyni размер ina qarab. Uyni размер ina qarab, eni, bo'yini farqi yo'q, ketaveradi 20 metr bo'lsa ham. Necha kunda chiqarib berasizlar bundan? Necha kunda Xudo tayyorlab xohlasa, berasizlar? Полный печать bo'lsa 3 kun, uzoqi, Xudo xohlasa, nasib etsa qilib beramiz. Klientlarimiz shu gacha недоволен bo'lgani yo'q, hammasi доволен. Hamma narsamiz bizani avtomat. Qo'lda ручной работа yo'q bu yerda. Hamma narsamiz avtomat bo'ladi. Ben ham kompyuter, Печать lar bu yoqqa qo'l ishi yo'q. chiqarasizlar. Hamma narsa garantiyali, печать ham, hamma narsa ishlarimiz ham. Bu hozir nelargacha o'rnatib turibsizlar? O'zi Xorazm bo'ylab, asosan Qo'shko'pir, Shavot, Yangi bozorda qilib turibmiz. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlari bor. Bemalol shu bolalarga telefon qilsangizlar, uyingizga olib borib, chiroyli qilib o'rnatib beradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.